আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহ। আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহি, আম্মা বা'দ। হুরমাতুল আহলুল ইসলাম, বরাদারানে কেরামলার, মানে বুগুন উলুগ আইয়াম, মানে শু উলুগ আইয়ামদে উজাক ইয়াকিল্লারদান মেহমানলারমস ওয়াবু উরগুত আহল মুমন মুসলমানলার, বুগুন হাম্মামস উচুন ওয়াবারচা দুনিয়া মুসলমানলার উচুন মুকাফাতলার বোলা দিগান ওয়া উলুগ সাআতে দিদারলাশিব তুরুপমস। আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলা বসুব কেলিগান কদমলারমসগা হাসানাতলার, বরকাতু খায়রাতলার, নূরু ইলাহিসিনি ইয়াগদরিব কিয়িনগি ইল্লারদা হাম, কিয়িনগি সাআতলারদা হাম, মানে শুনদাই উলুগভার সাআতে বরবরলারমস বলান দিদার কুরশিব, আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলানিং বুয়ুক ওয়া দুআলার ইজাবত বোলাদিগান বাইতদা দিদারলাশলিকনি আল্লাহ হাম্মামিজগা নসিবু রোজি আইলাগান বোলসিন ওয়া বু আইয়াম হাম্মামিজগা মুবারক বোলসিন। আজিজ বরাদারলার, শু মুবারক কুনদা হাম্মা জয়লারদান তাবরিক তামান্নি কিলিব ভিলায়াতলারমিজদান ওয়া খাসাতান উজবেকিস্তান মুসলমানলার ইদারাসি, ফতোয়া হাইআতি ওয়া উলামালার হাম্মালারি বিরগালিকদা বারচা মুমিন মুসলমানলারনি মানে বু ইয়ানি রমজান হাইতি মুনাসাবাতি ইলা তাবরিকলাইদিলার ওয়া কিয়িনগি ইল্লারমিজদা কিয়িনগি ইশলারমিজদা আল্লাহ ওজি মাদাদকারি বোলসিন দিব দুআয়ু খায়রলার কিলিব মানে সোহবতলারদা ওয়া টেলিগ্রামমালারদা শুনদাই মানলিক ওয়া মানে শুনদাই ফজিলাতলিক সোজলার বিতিলগান। উলারনি নামলারিদান ইয়ানা বির বার আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহ। হুরমাতলি আহলু ইসলাম বরাদারলার, হার বির নারসানি মুকাফাতি বোলাদি ওয়া ана шу ҳаёти даврмизда ҳам бирор бир иш қилсак бир бироларимизга алқиш ва бир бирларимизга миннатдорчилик бўлади. Аллоҳ таборак ва таало бу айёмни ва бу рамазон кунларини рамазон ойида барча муъмин мусулмонлар қатори Узбекистон диёри мусулмонлари ҳам Аллоҳни фарзи бўлган Қуръони каримда марҳамат қилинган Я айюҳаллазина аману кутиба алайкумус сиям кама кутиба алаллазина мин қабликум лаъаллакум таттақун. Садақаллоҳул азим. Бу нидом ey Allohga iymon keltirgan bandalar, sizlardan oldingi qavmlarga Ramazon oyida roza tutishlik farz qilinganidek sizlarga ham farz qilindi, shoyatki taqvoda bo'lsalaringiz. Bu oy taqvo oyi edi, bu oy fazilatlik oy edi, bu oy sabr oyi edi, nafslarimizni tiyadigan jilovlaydigan bir muborak oy edim. Ana shu oyni birgaligidan va barcha mu'min musulmonlar bizga Allohni farzi deb mana bu ayyomni ado etdik. Ana endi bugun Allohni mukofoti, Alloh beradigan ulug'vor ne'matlar ва улуғ соатларни гувоҳи бўлиб турибмиз.
mana shu pallalardan Alloh subhanahu va taoloning maloikalari cheksiz har birimiz atrofimizdan, har birimiz yonimizda maloikalari ham sab tortib turganligim, garchandiki biz ko'rmasak-da ana shunday amrlarga inqiyot qilib, siz bilan biz atroflarimizda maloikalar jam'ul jam. Ana qarangki, maloikalarni hadlari shunchalik ko'p ekanki, Baytul Ma'mur va Baytul Maqdislarga bu maloikalar kelar ekan, bir daqiqada kelgan maloikalarni son sanoqsi yo'q adadlarini bilmas ekan. Ana shunday bir minutda kelgan maloikalar to'yinki qiyomatga qadar o'sha makonda kelmasdan balki boshqa maloikalar kelar ekanlari. Mana buni bildik, hadlari nihoyatda ko'p. Ana shu maloikalarning bir qismlariga Alloh taborak va taolo amr qilar ekanki, arzoviy osmonga tushib bular nido qilar ekanlar: ey Allohni amrini bajargan kishilar, ey Allohning amriga inqiyot qilgan bandalar, chiqinglar, bugun bayram va bugun ulug' soatlarida chiqib Allohni mukofotini olinglar degan da'vat bo'lar ekan. Va darig'o biza eshitmas ekan, biz jinlar eshitar ekan. Mana bugun Alloh nido qilgan, Alloh mukofot beradigan soatlarida jam'ul jam, xotiri jam va sihat salomatlik, amniyatlik, hamma imkoniyatlar va siz bilan biz namoz o'qishlikka Allohning imkoniyati bergan imkoniyati va bizni namozni to'la to'kis o'qisinlar deb ana bizni himoya qiladigan barcha idoralar kelib tavozi va hurmat va izzat bilan shu jamoatni eson omon o'qib olinglar degan niyatni ado etib, mana bugun jam'ul jam, xotiri jam, bir tani sahatlik kunlarda bu ayyomni ado etishlik niyatlarini ijro etib turibmiz. Janobi Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamning muborak so'zlari nima deydilar deng: "Iza jaa Ramazon futihatil abwabul rahma va ghulliqatil abwabu jahannam va sulsilatil shayatin." Muttafaqun alayh. Ramazon oyi ana kelganda butun, ya'ni jannat eshiklari va rahmat eshiklari ochiladi va shaytonlar g'ul qilinadi, jahannam eshi bekitiladi va shaytonlar g'ul qilinadi. Qarang, mana shunday bir fazilatli soatlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: "Man qoma Ramazona imanan, man soma Ramazona imanan va ihtisoban, ghufira lahu ma taqaddam min dhanbihi." Ya'ni kimki iymon savob umidida Ramazon kechalari qoyim bo'lsa, uni o'tganu va kelgusi qilinadigan gunohlari mag'firat qilinadi degan mukofotlarga hammamiz sazovor bo'lib turibmiz. Qarang, somi ya'ni ro'zadorlarga shunchalik imkoniyatlar borki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Sahl ibn ya'ni Sahl degan zotu bo barakot rivoyat qiladilar. U kishi aytadilarki, men janobi Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamdan eshitdim, jannatda bir bob bor ekan,
cennette bir eşik var iken, o eşikini rayyon deyip atalar iken, bu eşikten roza tutken adamlar ve rozanı uluğlagan adamlar kırar iken, yine nida bularken ki hamma kirdi mi? Hamma kirdi degen avaz bo'lganda ana rahmat rayyon eshigi yopilar ekan. Bu faqatgina Allohning amriga inqiyot qilgan, Allohning amrini ado etgan va to'la to'kisligicha yaxshi amallarni mana shu oyda solih amallarni qilgan bandalarga ana shunday mukofotlar bo'lar ekan. Aziz birodarlar, mana shu oyda janob rasul akram sallallohu alayhi va sallam nihoyatda yana shijoatlik va saxiyliklari ortib yetim yesirlarga muruvvat qilib va hammalarini ko'ngillarini olishliklari ramazon oyidan ya'ni ramazon oyida yana ham kuchlik va yana ham saxiyliklari ortar ekan. Jannat to'rt toifa kishiga jannat mushtoq bo'lib turadi deyilgan muborak so'z mana shu yerda o'tirgan har biringiz tomonlaringizdan ijro qilingan desak mubolag'a bo'lmaydi. Qanaqa ekan? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki, toliul Qur'on Qur'oni Karimni tilovat qiladigan, Qur'oni Karim tilovat qilinganda somi' bo'ladigan va Qur'oni Karimni o'qishlikka jur'at qiladigan va farzandlarini Qur'onxon qiladigan mana bunday toifalarga jannat mushtoq bo'lib turadi dedilar. Allohga beadad shukrlarki, o'tgan yili ancha aziyat chekdik. Pandemiya sababidan na tarovihlarni ado etdik, na Qur'oni Karimni tilovat qildik, na Qur'oni Karimni tilovat qilishligida eshitdik. Allohga beadad shukrlar bo'lsin. Mavlud oyi o'tgan, mavlud oyi kelgan zohatiyoq butun O'zbekiston diyorimizda Qur'on tilovatlari, zikru takbiru tahlilotlar bo'lganligi bois qarang, Alloh o'tgan yili bizni O'zbekiston diyorimizdan ana shunday kasallikni Alloh daf qildi. Ana qarang, Qur'oni Karim o'qilgan joyda nur paydo bo'ladi. Qur'oni Karim o'qilgan joyda shaytonlar qochadi. Qur'oni Karim o'qilgan joyda mana shunday baloyu qazolar daf bo'ladi. Mana bu yil pandemiya bir ozgina bizni ham chetlab o'tmagan bo'lsa-da, biz ana shu aytilingan gaplarga amal qilib, o'zimizni saqlab va o'zimizga bo'lgan maslahatlarni olganligimiz va hamma O'zbekiston diyorini hamma masjidlarida Qur'on tilovatlari kechalari qoyim bo'lib zikrlar aytilinyapti va zikrlar qilindi, tilovatlar qilindi. Allohim mana bunday mukofotlariga yana bizni sazovor qildi. O'zbekiston diyorida hamma masjidlarga dedik, Urgut tumanimizda ham 60 tani ziyod ya'ni masjidlarida xatmi Qur'on bo'ldi. Qorilarimiz tomonlaridan o'qib berdilar. Biz somiy bo'ldik. Ana bu rahmat, ana bu barakot, ana bu xayrot qilingan ishlarning samarasi hammamizga jannat mushtoq bo'lib turar ekanki, ana Qur'on o'qigan va Qur'on shaydosi bo'lgan va Qur'onning yaxshi ko'radigan odamlar meni huzurimga qachon kelarkin deb jannat mushtoq bo'lib turar ekan. Alloh ana shu yerda o'tirgan har biringiz shu mukofotga sazovor desak mubolag'a bo'lmaydi. Qur'onni yaxshi ko'ramiz, tilovatni yaxshi ko'ramiz, ilmni yaxshi ko'ramiz, irfonni yaxshi ko'ramiz, nasihatni yaxshi ko'ramiz. Ana shunday ulug' maqomga erishdik desak mubolag'a bo'lmaydi.
ikkinchi toifani ham yana aytib o'tildiki, mana shu Ramazon oyida birgina yeyishlik, ichishlik o emas, balkim hamma holatda o'zimizni saqlagan bo'lsak, qanaqa birovni g'ibat qilishlikdan, yomon so'zlarni eshitishlikdan, moloyani so'zlarni aytishlikdan, birovni haqorat qilishlikdan, birovni g'ibat qilishlikdan va birovga yolg'on guvohlikdan o'tishlikdan agarda shu pallalarda o'zimizni saqlagan bo'lsak, ana shunday odamlarga ham jannat mushtoq bo'lib turar ekan. Ulamolarimiz, imom xatiblarimiz bu oyda qilinadigan amallar, nimalarni qilishlik kerak va nimalardan o'zimizni tiyishligimiz borasida aytdilar va aytib o'tdik. Mana bunday mukofotlarni yana sizlar va hammamiz olib jannatga kirishlikka layoqatlik amallarni qildik. Uchinchisi, jannat mushtoq bo'lib turadigan amalning uchinchisi mut'imul jayon, ya'ni ochlarni to'ydirishlik va ularni kiyimsiz bo'lsa kiyim kiyintirishlik. Hammamizning mahallamizda ana shunday kam ta'minlanganlar va o'zini o'zi boqolmaydiganlar va kasal bemorlar bor. Ana bu o'gitlarini ham o'zlaringizga mujassam qilib, qaysi birlaringiz qo'shnilar va qaysi birlaringiz o'z qarindoshlaringiz va qaysi birlaringiz yo'l-yo'lakay ana shunday och kishilar, muhtoj kishilarni to'yg'organ bo'lsangiz, ana shunday kishilarga ham jannat mushtoq bo'lar ekan. Azizlar, Alloh taborak va taolo sizga va bizga ulug' ne'matni berdimi? Va sizning maqomingizni baland qildimi? Va siz ihson qiladigan darajaga yetdingizmi? Albatta, ihsonlaringizni, qiladigan yaxshiliklaringizni ana shunday atrof muhitlardagi zarur bo'lgan kishilarga yetkarsalaringiz va yetkardingiz, ana shunday mukofotlariga sazovor bo'lamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat etdilar: "Atuhibbu ayyalina qalbik va tudrak hojatak irhamul yatim va msa'rasuhu va at'imhu min ta'amik yalina qalbik va tudrak hojatak." Rasululloh nima deyaptilar? Ey ummatlarim, sizlar qalblaringizni yumshoq bo'lishligini xohlaysizlarmi? Hojatlaringiz ravo bo'lishini istaysizlarmi? Ana shunday holatlarini istaydigan bo'lsangiz, yetimlarga rahim qiling, ularni boshlarini silang, erkalating, yediring, kiyintiring. Ana shunda qalbingiz yumshaydi va hojatlaringizga Alloh hojatlaringizni ravo qiladi. Qarang, ancha va qanday ulug' mukofotlarni Alloh va uning habibi, ana qarang kim, bizni ogohlantirayapti. Ana shunday ekan, bundan keyin ham va bundan oldin ham siz azizlarni biz bilamiz, qo'l saxovat peshaliklaringizni bilamiz, saxiy qo'llaringizni cho'zib turganliklaringizni bilamiz. Ana shunday odamlarga ham jannat mushtoq bo'lib turar ekan. To'rtinchisi, as-soimuna fi shahri Ramazon. Ramazon oyida roza tutgan odamlarga ham jannat mushtoq bo'lib turar ekan. Allohdan so'raymiz, ana shu to'rtta sifatu hamida, ana shunday to'rtta ulug' sifatlarga hammamizni Alloh erishtirgan bo'lsin va hammamiz ana shunday amallarni bir Ramazon oyida emas, davomin ana shunday amallarni ijrosini qilib yurishlikka hammamizni layoqatlik qilsin. Azizlar, kimni Alloh martabasini baland qiladi? Bejizga ana hikmat yoki so'z yo'qki, beshta barmoq bir emas. Birovni Alloh maqomini baland qiladi, rizqini ziyoda qiladi,
va ikkinchi bir kishi kamroq bo'ladi. Hammasi imtihon. U maqomi baland bo'lgan, rizq-ro'zi ko'p bo'lgan odam qanaqayin yo'llarga sarflaydi. U nimalarga e'tibor beradi? Bu ham mas'uliyatlik. Biz kambag'almiz. Biz mana shunday nochorbiz deb hech kim hech qanaqa e'tiroz bildirmaslik kerak. Har bir maqomni o'ziga yarasha mukofoti bor. Endi Alloh taolo siz men bizni martabamizni baland qildimi? Nima qilishimiz kerak? Sizning uyingizga bir kishi boradi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki, Alloh ulug' qilgan bandani, maqomini baland qilgan bandani birovga, ya'ni birovni hojatini chiqaradigan qilib qo'yadi. Ana biror kishi sizning huzuringizga borsa, ming o'ylov bilan borsam qanaqa bo'lar ekan va bormasam qanaqa bo'lar ekan deganda siz borganda ana shunday bir ihson qo'llaringizni cho'zib uni tabassum bilan qabul qilib uni qiyinchiligini ijro etsangiz Alloh yana martabangizni ziyoda qilaverar ekan. Ya'ni shukr qilaylikki bizni ihson beradigan martabamizni baland qildi va ikkinchi bir kishini ehtiyoji tushadigan qilib qo'ydi. Ana endi o'zgarsangiz, ana endi qanaqayin bir holatlarga kelib qolsangiz, Alloh sizdan o'sha martabani tushirib qo'yadi. Shuning uchun uyingizga borganda haligi saxovatlik holatlaringizdek bo'lgan holatni ijro qilishingiz kerak. Borganda o'g'lingizni yolg'onga o'rgatib, otam yo'q bu yerda deyiladigan ibora bo'ladigan bo'lsa, martabangiz tushdi deyvering. Alloh sizni martabangizni past qiladi. Shuning uchun ham biz shu e'tiqoddaki Alloh taborak va taolo onaning qornida nima bizga belgilab qo'ydi? Ana shu soat, ana shu belgilar, ana shu rizq, ana shu martaba albatta ma qudra fir rahmi sayakun deydilar janobi Rasululloh. Onaning qornida nima belgilab qo'yilgan bo'lsa, o'sha tez fursatda bo'ladi. Demak, ana shuning uchun biz afsuslanmasligimiz kerak. Biz mana bunday yo palonchi mana bunday yo'q. Hammamizni o'zimizni rizqimizni Alloh beradi. Bir rivoyat, hayotiy rivoyat. Ibrohim Adhamni hammalaringiz bilasizlar. Ham podshoh, ham valiyul zamon, u kishining martabalari yo, u kishining boyliklari yo, u kishining himoyasidagi askarlar hech kimda yo'q. Ana oldingi davrlarda podshoh yo podshozodalar, hokimu hukamolar o'zini hurmatini bajo keltiradigan va ilmu irfonlardan bahraman bo'lgan odamlar shikorlar qilardi. Ya'ni ana shunday ovlar, chunki qaysi bir kishi hayotiy davrida shunday narsaga o'rgansa, ov qilishlikka o'rgansa yo, shikor qilsa yuragi baquvvat bo'ladi degan tibbiy holatlarga bayon qilingan. Ana shuning inobatga olib Ibrohim Adham bir shikorga chiqqanlarida shikorga 3 kunlik chiqib endi bir soat 2 soat ov qilib tamattu qilaman deb dasturxon ochilganda bir qarg'a kelib bir burda nonni olib ketadi. Birinchi kuni hech bir e'tibor qilmadilar. Ikkinchi kuni ham o'sha soatda, o'shanday tushlik qilayotgan soatlarida ikkinchi marotaba bir burda nonni olib ketadi. Vaholanki 3-uchinchi kun endi orqasidan boraverganda ana borib bir atrofi tog', shunday toqqa engashgan qushni ko'rdilar. Qarasalar qo'l oyog'i boylangan bir inson yotibdi-yu, bu qarg'a o'sha oborgan nonini minqor deyiladi. Qarg'alarni tumshug'ini minqorun deydi. Ana shu tumshug' bilan ko'kragiga oborib o'sha insonni taomlantirayapti.
ko'rib va ajabo, biz shuncha harakat qilamiz, rizqni Alloh beradi degan holatga biz amin edik va buni ijro qilmamiz. Shunda borib qo'l oyog'i boylangan kishini qo'lini ochgandan keyin so'radilar Ibrohim adham, na voqiyaki sizni qo'l oyoqlaringiz boylik deganda, ey birodar, men hajga borayotgan edim, qaroqchilar meni kelib hamma molu mulkimni olib o'ldirmadilar, u boylab ketdilar. 3 kun, mana 3 kundan buyon meni shu qarg'a taomlantiradi deganda, u kishi aytilarki, men shuncha molim bor, shuncha davlatim bor, yana ham deb bu kishi ham ana shunday tarki dunyo qilib o'sha kishi bilan hajga ketayotganlarida, u kishining atroflari butun davlat bilan molu mulk, qo'yu va otu hamma narsa bor, tuyalar, ey birodar, tuyani boqib turibsiz, kimni tuyasi deganda, Ibrohim adham podshoni tuyasi, oling, man sizga hadiya qildim. Ana shunday yo'l yo'lakay molu mulklarini hadiya qilib Ka'bayi Muazzamaga borib tavob qilib, ana endi haqiqiy musulmon bo'ldim, shuncha boyligimni agarda haligi haddini sanab yuraversam Allohning rizoligini topolmas edim deb shukurlar qilgan ekanlar. Bu rivoyatdan, bu qissadan hissa shuki, Alloh taborak va taolo bizni yaratdimi, rizqimizni ham o'zi beradi. Faqatgina harakat, shijoat, tanballik emas. Ana Alloh taolo innalloha g'ayurun yuhibbul g'ayura. Alloh g'ayratlidir. G'ayratlik bandasini yaxshi ko'radi. G'ayratlik bo'laylik. O'sha molu mulk egasi ham kechasi ham halovati yo'q, kunduzi ham halovati yo'q. Biz kam, ya'ni biz o'zimiz nochor bo'lib uxlayveramiz, uxlashdan charchaymiz, va Alloh ham harakatga beradi. Shuning uchun harakat qilishimiz kerak, havas qilishimiz kerak, hasad qilmasligimiz kerak. Al hasadu ya'kulu hasanat kama ta'kulu al-ushba. Ya'ni hasad yaxshiligini, kundalik yaxshilikni yeb borar ekan. Ba misoli yoz paytida harakat qilib pichan yig'amiz. Bir gugut urganda 1000 bog' pichan bir ozgina kul bo'ladi xalos. Bizni ham agarda havas bilan yashamasak-u, hasad bilan yashaydigan bo'lsak, bu ibodatlarimiz ham bekor. Bu yaxshiligimiz ham bekor. Bu amallarimiz ham bekor. Shuning uchun azizlar, biz dunyoga keldikmi, havas qilaylik. Bir birovimizga qarab ana ulardan o'rnak olaylik va eng zaruri tarbiya ahamiyatiga ega bo'laylik. Alloh taborak va taolo sizman bizni aqlli, idrokli qilib odam qilib yaratdi. O'zining oyati karimasida marhamat etadiki, va laqad karramna bani adam fil barri wal bahr. Ana qarang, men deydi Alloh taolo, bandani yer, ya'ni suv ichidagi maxluqotu mavjudotdan da a'lo etib va yer ustidagi maxluqotu mavjudotlardan da a'lo etib mukarram qilib yaratdim deydi. Biz ulug' biz. Dunyoda insondan ulug' kishi yo'q. Ana endi ulug'ligimizga yarasha yana iymonga keladigan bo'lsak, aqlimizga yarasha iymonga keladigan bo'lsak, iymon yetaklaydi. Aql emas, iymon yetaklaydi. Allohdan qo'rqgin. Birovni haqqini yemagin. Birovni aldamagin. Amonatdor bo'lgin. Alloh saqlasin, hozir shunchaligi ham amonatga xiyonat qilishlik holatlari ko'payganki, savdo qiladigan bechora tojirlar ham ana qo'rqib qolgan. Molini oladi, aldab ketadi, ana uni puli yo'q. Harom u. U bolalaringizga yetkizdingizmi?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dediler? Talabul helali vacibun ala kulli muslim vel muslime. Yani her birimizge, Müslümanımız mı? Allah'a iman keltirdiğimiz mi? Halal taam yiyişlik. Halaldan Allah'dan suraşlik. Ne mi için bana farzandım yaman buldu deyip şikayet kılasız? Lukmanı haram bergensiz. Bir parva bulup bravunun hakkını yiyegensiz. Ana şunday saklansak, farzandlarımız alim buladı. İmam Bukhari zatu babarakat dek, dünya tanıydıgan muhaddisu. Ani imamlarının imamı buladı. Biz şikayetu, farzandım ur dediğimiz. Ne mi için? Terbiye şu bugün, halal lokma bu bugün. Terbiye ortaça hal bugün. Kullardan bir konu, Medine-i Münevvere'de bir Taif'e kişiler barayetken de bir kişi otasını urup başını yarıp bir halat getirirken de ular ajratamız degen de haligi otanıma deyipti din koya vuringler. Min ham otamını ana şu makamda urgan edim. Şu dünyada ben cezayibini alay bana ajratmanlar dediler. Bana karan şunu için bizge bazı bir halatta cihat kılaman deydi. Bana hazır yaşlarımızga taluklu buladigen gap cihatke baraman deydi. Kirge cihat kıladı. Uyaka barıp bizni Uzbekistanımızga cihat kılamız mı? Uzbekistanımız 99% Müslüman adamlarga cihat kılamız mı? Bizde atalarımız bunu örgütmegenler. Bunu örgütmegenler atalarımız. İman, itikad, rahim, şefkat, bir birovga münasebet, mihru akıbat, ana bularını örgütgenler. Biz ne kılayapmız? Canacan Uzbekistanımızni gullab yashnayotgan Uzbekistanımızni bana taraqqiyot etayotgan Uzbekistanımızni talofatga uchratmoqchimizmi? Ana bu ham iymonimizni zaifligidan dur. Siz man bizni otalarimiz hech kimni haqqini yemagan. Agarda bir yo'ldan yo'lakdan bir narsa topadigan bo'lsa, 100 bor e'lon qilib, yana uni kutib, ana shunday omonatga xiyonat qilmaydigan odamlarni biz farzandi biz. Shuning uchun azizlar vatanning sevishlik iymondandir. Hubbul vatani minal iymon. Tinchlik avvalambor uyimizdan, tinchlik avvalambor ana shunday mahalladan, tinchlik saqlanganda hamma narsa bo'ladi. Mana bizga tinchlik bor, qarang, jamoajam, hamma sohadagi rahbarlar sizlar ko'plaringiz bilmaysizlar, soat 8-7 dan kelib shu mo'min musulmonlar, birodarimiz, akamiz, ukamiz, yorimiz, do'stimiz, vatandoshimiz emin erkin ibodat qilsin deb bizga hamma imkoniyatlarni qilib berayaptilar. Bunga shukrlar qilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zining oyati karimasida marhamat etadi. La in shakartum la azidannakum va la in kafartum inna azabilla shadid. Alloh ta'kid aytayaptiki, ey bandalarim, men sizlarga ko'p ne'matlarni berdim. Bu ne'matlarimga shukr qilinglar. Shukr qilsalaringiz yana ne'matlarimni beraveraman. Agar noshukrlik qilsangiz, meni azobim ham qattiq deb bizni ogohlantirayapti. Demak, bu davrda yashayapmiz. Bu holatga yashayapmiz. Shukr qilishimiz kerak. Allohga beadad shukrlar qilishimiz kerak. Ana shukronamiz nima bilan bo'ladi? Vatanni tinchligini himoyasi bilan bo'ladi. Bir-birovlarimizga muhabbat qilishlik bilan bo'ladi. Bir-birovimizni ogohlantirishlik bilan bo'ladi. Yaxshilikni bir-birovimizga ravo ko'rishlik bilan bo'ladi. Yomon holat bo'lsa islohiyat qilishlik bilan bo'ladi. Agar buni sanasak, adog'iga yetib bo'lmaydigan darajadagi mas'uliyatimiz bor. Ana shundagina biz bu dunyo saodati va oxirat sharofatlariga noil bo'lamiz. Azizlar, yana bir bor aytamizki, omonatdorlikka hushyor bo'lishlik kerak. Bir-birovlarimizni haqqimizni yemasligimiz kerak.
bir-birimizni orqamizdan gaplashmasligimiz kerak. Ibodat qilib g'ibat qildingizmi? Ana birodaringizni go'shtini yegan bilan barobar. Bitta ibodat qildingiz, hozir chiqib ana shunday mana palonchini ko'ylagi uzun ekan, palonchini ko'ylagi kalta ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan Oyisha onamiz o'tirganlarida bir kishi keldida, kelib suhbat qilib ketayotganda Oyisha onamiz ko'ylagi sal kaltaroqmi dedilar. G'ibat qildingiz. Go'shtini yegan bilan barobar bo'ldingiz. Choping, uzr manzur qiling. Qiyomatda sizni agar ikki kishi bo'lsa, Alloh bilan sizni o'zingiz o'rtasida bo'lsa, mag'firat qiligin desa mag'firat qiladim. Lekin sherik bo'lsa, to sherigingizni, do'stingizni rozi qilmasangiz, Alloh qilgan gunohingizni kechirmaydi deb tez chiqarib olib uzr manzur qiligin. Biz shunday qilyapmizmi? Kuni bilan g'ibat qilamiz. Kuni bilan birovni haqqiga jabr qilamiz. Alloh saqlasin. Bunday ne'mat, bunday tanishahatlik, bunday tinchlik O'zbekiston diyoridagi tinch va xalqi mukammal hech bir joyda yo'q. Men ko'p davlatlarga bo'lganmiz. Namoz ham shergan. E'tiqod ham shergan. O'sha arab diyorlarga boring. Farzni o'qiydi, ustingizdan hallab na sunnat bor, na vojib bor, na ibohat bor, na ruxsat bor, na muboh bor. Hammasi bizning diyorimizda. Biz qancha faqrlansak arziydi. Boisi shuki, bizning otalarimiz, ya'ni bobolarimiz Maturidiydek zoti bobarakot aqidalari buzilib ketganda islohiyat qilgan. Alloh u kishini ana shunday islohiyatga sazovor qilgan. Va Imomul Buxoriy zoti bobarakot bizning O'zbekistonimizdan chiqqan olim, ulamo, fozil, fuzalolarni adadlarini sanab intihosiga yetib bo'lmaydi. Nima bo'ldi? Shuro davrlarida biz faqatgina Tolstoy, Lermontovlarni tarixini o'qidik, qayerga dafn qilganliklarini bildik va onalarini yodladik. Imom Buxoriyni mana hozir aksariyat odam kim ekanliklari, dunyoga qanday amal qildilari, bu hadislarni qanday islohiyatga chaqirdilar. Mana bulardan hammamiz bexabarmiz. Ana shuning uchun ham g'oyalarga, adashgan g'oyalarga ketishlik. Haqiqiy bobolarimiz, haqiqiy olimlarimiz yo'l ko'rsatib ketgan yo'ldan adashganligimiz bois qancha talofatlar, qancha begunoh odamlar. Mana innalloha afvun yuhibbul afva degan muborak janobi Rasulullohning muborak so'zlariga faqat janob ana podshoyimiz amal qilib qarang, qancha kishilarni chet mamlakatlardan olib keldilar Ramazon oyida. Ramazon oyida olib keldilar. Qarang, ana shunday bir fazilatli soatga o'zimizni farzandimiz adashgan bo'lsa yana yaxshi bo'ladi deb ularni mana yaqinmi Ramazonda ham 17 kishilarni olib keldilar. Bu nima bu? Bu insonparvarlik, o'zini vatanining yaxshi ko'rishlik, o'zining qavmining yaxshi ko'rishlik. Mana shunday bir ulug' podshoyimizni ko'rsatayotgan g'amxo'rliklariga biz nima qilishimiz kerak? Labbayka deyishimiz kerak. Podsho Allohning yerdagi soyasi. Kimki podshoning ketidan gaplashadigan bo'lsa, g'ibat qiladigan bo'lsa, buning ibodatiga putur yetadi. Shuning uchun biz Allohga shukr qilishimiz kerakki, ana shunday adolatli, xalqparvar, insonparvar va yoshlarga muhabbat qayerda bor? Maktablar qarang, bepul maktablar, prezident maktablari, Temur bobo maktablari va qancha ulug'vor holatlar ijro bo'layapti. Qaysi bir davlat ana shunday ana o'qishlarga, ilm-u irfonlarga kuch bersa, u rivoj topadi. Tarixlarga qarang, Yaponiya 20 yil davrida ana shunday ilm, irfon, xalqi, vatani, yoshlarni tarbiya qilib hozir birinchi darajada o'sib turgan mamlakatlardan. Biz oldin, shuro davrlaridan oldin
dünyada bizning otabolarimiz, O'zbekistonimiz ilm jihatidan birinchi bo'lgan. Men Amerikaga borganimda kutubxonaga kirdim. Hamma kitoblar, hamma aksariyat diniy kitoblar Imom Buxoriyning yoki Faqih Abu Lay Samarqandining kitoblari yoki Marg'iloning kitoblari biz ba'zi birlarini o'shirdan kishiro qilib olib keldik. Men demoqchi bo'lganim shuki, bizning O'zbekistonimizga aql idrok to'rtta fasl bor. Hamma inson mujassam, aql zakovatlari mukammal. Ana shuning uchun ham oldin bizning diyorimizdan allomalar, muhaddislar, mufassirlar, shayxlar, valiylar, avliyolar chiqqan. Inshaalloh mana shunday ilm darajalariga katta e'tibor berdilar yurtboshimiz, yoshlarning ta'limi, boshlang'ich sinflar va bog'chadan ta'lim inshaalloh yaqin kunlarda biz ana shunday buyuk davlat biz yana birinchilar qatorida bo'lamiz degan umidu rajolarni qilayapmiz, lekin mehnat qilishimiz kerak. Farzandlarimizni o'qishlarga e'tibor berishimiz kerak. Ularning har doim taftish qilishimiz kerak. Qayerga bording, kim bilan o'tirding deb ularni so'rasak, mana shunday yomon g'oyalarga, yomon niyatlarga, yomon insonlarga qo'shilib ketishdan saqlab qolgan bo'lamiz. Kunlardan bir kuni bir kishi farzandi otaning boshini urib yorar ekan. Endi ular qoziga kelsalar, qozini nima hukm qiladi deb qozini oldiga otalari bilan keldilar. Shunda qozi so'radi: "Siz ikkovingiz kim bo'lasiz?" "Bu meni o'g'lim, u aytayapti meni otam. Nima bo'ldi? Mana boshimni urib yordi." "Yoshligida ta'lim berdingizmi?" "Kattalarga hurmat, kichiklarga izzat degan ta'lim tarbiyalar bo'ldimi? Rahm shafqat degan tarbiyalar bo'ldimi?" "Tarbiya qilardim, sal kamroq o'zga yarasha o'zim bilan ovora bo'libman" deganda, "Patvoyingiz shu, boshingiz yorilishlikka layoqatli odam ekansiz" deb javob bergan ekanlar. Shuning uchun yoshligida ta'lim tarbiyaga ahamiyat bermadikmi? Ana katta bo'lgandan keyin u bo'ysunmaydi. Arab shoirlardan birlari aytadilarki, bir hul daraxtni olib kamon qilsangiz kamon bo'ladi, qurigan daraxtni kamon qilaman desangiz u sinib ketadi. Ana bundan, bu qissadan hissa shuki, yoshligiga 6 yosh, 7 yosh, 5 yosh mana bu atroflarga ta'lim bermadikda 18ga kirgandan keyin aqlli bo'l, idrokli bo'lgin deganda u o'zini himoya qiladigan bo'ldi. U sizni himoyangizdan chiqqan bo'ldi. Ana uni siz tarbiya qila olmaysiz. Hattoyinki tarbiya onaning qornida bo'lishlik kerak. Uni nima uchun nima? Halol yedirishingiz kerak. Halol kiydirishingiz kerak. Halol taomdan oilaga olib kelishingiz kerak. Ana bularning hammasi biz erkaklarning vazifasi. Ar-rajulu qawwamuna alan-niso. Erkaklar oilada hukm suruvchi va hukm aytuvchi bo'ladi. Siz ham biz hukm aytuvchimizmi? Albatta qiyomatda ham bu dunyoda ham oila a'zolarimizdan so'ralamiz. Ana endi qiyomatga borgandan keyin ta'lim tarbiya bo'lmaganda, hamma mahshargohga yig'ilganda, o'zi bilan o'zi bo'lib qolganda onaga bola aytar ekan: "Ey onajon, meni hayotimda tiriklik vaqtingizda himoya qilgan edingiz. Meni himoya qiling. Bu azob uqubatdan meni foruq qiling" deganda, "Ona nima deyding?" "Men ham o'zim bilan o'zim avoraman bolam" deb ana shunday javob hosil bo'lar ekan. Shuning uchun ana shunday holatga yetmaguncha vaqtimiz bor, hamma amallarni qilishlikka imkoniyatimiz bor. Bu tanisihatli xotirjamlik davrida faqatgina bir birovlarimizga yaxshilik qilaylik, bir birovlarimizni hurmat qilaylik. Ikki dunyo saodatiga hammamizni Alloh musharraf qiladi. Alloh barcha aytganlarimizni o'zi husni qabul aylagan bo'lsin va bu amallarni ijro qilishlikka Alloh hammamizni muvaffaq qilsin. Endi duo qilamiz: "Parvardigor, endi ulug' soatga yetkazding.
ming bora shukr bo'lsin. Bu amalni ijro qilishlik mukofotlariga chiqqan edik, yana xayrlik. O'zingni nuri anvorlaring yog'ilib turibdi. Sihat salomatligimiz bardavom bo'lib turibdi. Bizni namozimizni ado qilishlikka bizni himoya qilib turgan rahbarlar u idoralar turibdilar. Hammalari va hammamiz mana shu yerda Allohdan so'raydigan so'rovlarimiz bor, muddaolarimiz bor. Alloh biluvchi zoti bo barakot hammamizni maqsadimizga, murodimizga kimdir farzand talab, Alloh solih va solih farzandlarni ato aylasin. Uzoq safarlarga bo'lgan birodarlarimiz safarlarini bexatar qilsin. Va kasal bemorlarni Alloh dardlariga shifo bersin, hojatmandlarni hojatlarini ravo qilsin. Va nimaiki niyatlarimiz bor, Alloh bilguvchi hammamizni niyatimizga, maqsadimizga, muddaolariga erishtirsin. Bir Bahrom ukamiz ham mana duo qiling dedilar, o'ktam ukalarimiz ham, bularni ham o'tganlarni Alloh rahmat qilsin, qolganlarga baxt saodat. Hammamizni o'tganlarimizni Alloh rahmat qilsin, qolganlarga baxt saodat. Mana bunday hayitlarni yuzlab ko'rishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Yurtimizni duo qilinglar. Ikkita narsa bor, uni hamma bilavermaydi. Uni hamma o'zi yaxshi bilsa-da unga amal qilmaydi, amal qilishimiz kerak. Birinchisi sihat salomatligimiz, ikkinchisi tinchlik osudaligimiz. Ana shu tinchlik zamonda xursandchilik bilan, amniyatlik bilan, sihat salomatlik bilan hayot kechirishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Bismika Allohumma nad'u fi ghudwi wa rawam laka minna kullu hamdin fi masa'in wa sabam hablana minka rashadan wahdina subla salam ربنا هيئ لمصر ربنا هيئ لبيت كل اسباب النجاة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلني الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بمجد كريم وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.